Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan Andijon mashina bozori Matiz narxlari bilan tanishamiz. Qani unda boshlaymiz. Bu Matiz avtomobili срочно sotiladi Andijon shahrida. Yili 2015-yil, 45 000 km yurgan probegi. Narxi 4900 dollar deyilyapti. Bu avtomobil bir qo'l haydalgan, holati ideal holatda turibdi. Balonlari 4 balon yangi. Mashinaning o'zi ham yangiday turibdi. Gaz balon o'rnatilgan. Hech qanaqa aybi yo'q. Pul zarurligi uchun sotilyapti. Telefon raqami 90lik kod bilan 259 52 53. Yana bitta Matiz sotilar ekan. Andijonda bu ham yili 2006-yil 211 000 km yurgan probegi 3100 dollar deyilyapti. Holati yaxshi. Zo'r turibdi. Xo'p, telefon raqami 99lik kod bilan 908 0008. Shu raqamga telefon qilib, qolgan narsalarni so'rab olasizlar, narxini kelishtirib beradi. Matiz sotiladi. Yili 2009-yil, bir qo'l haydalgan mashina, 114 000 km yurgan probegi. Narxi 4000 dollar deyilyapti. Holati ideal. Pulti bor ekan, center zamok. Qolgan narsalarini telefon orqali egasi bilan gaplashasizlar. Narxini kelishtirib beradi. Telefon raqami 33lik kod bilan 546 20 80. Yana bitta Andijonda turgan Matiz sotiladi. Sariq ekan, taksiga tayyor qilingan. Yili 2002-yil. Probegi juda ko'p. Xo'p, 2500 dollar deyilyapti. 4 ta balon yaxshi holatda. Rasxodi ham yo'q ekan mashinani. Faqat naqd pulga sotilar ekan. Qolgan ma'lumotlarni egasi bilan gaplashib olasizlar. Telefon raqami 33lik kod bilan 490 0020. Matiz sotilar ekan, holati ideal holatda turibdi. Bir qo'l Matiz, bir qo'l haydalgan. Yili 2004-yil, 440 000 km yurgan probegi 3400 dollar deyilyapti. Yana savdolashasizlar, kelishtirib beradi. 4 ta balon yangi, motor yangi terilgan ekan. Xo'p, qolgan ma'lumotlarni egasidan bilib olasizlar. Telefon raqami 99lik kod bilan 784 64 95. Matiz sotiladi. Andijon shahridagi. Xo'p, yili 2008-yil, 138 000 km yurgan probegi 3800 dollar deyilyapti. Faqat naqd sotar ekan, variant yo'q. Kraskasi 15% bor. Qolgan ma'lumotlarni egasidan so'raysizlar. Telefon raqami 541 06 06. Matiz sotiladi. Yili 2004-yil. Holati zo'r. 283 000 km yurgan probegi 3300 dollar deyilyapti. Xo'p, mashina balonlari holati yaxshi, hadoylari zo'r. Gaz balon o'rnatilgan. Variantga ham gaplashsa bo'ladi, bartaram iloji bor ekan. Qolgan hamma ma'lumotni egasidan so'rib bilib olasizlar. Telefon raqami 99lik kod bilan 902 91 49 Andijon. Asaka shahrida deyarli yangi Matiz turibdi. Yili 2009-yil, 8000 km yurgan atigi probegi 5000 dollar deyilyapti.
savdolashaslar kelishtirib beradi, sroshni sotilar ekan, pul zarur. Telefon raqami 99lik kod bilan 838 63 75.